Hürmetli televizyon görüşler, biz bu hafta Türkiye Hacettepe Üniversitesi Tarih Fakültesi o'qituvchisi shunaqla strategiya mutaxassisi doktor Erkin Akram bilan suhbat elib boramiz. O'zi hozir Anqarada telefonimizda. Assalomu alaykum. Aleyküm ve selam. Doktor oldi bilan ziyoratimizni qabul qilganingiz uchun ko'p rahmat aytamiz. Hem rahmet aytma. Doktor oldi bilan savolimni shundan boshlasam, shu qatimliq Turkiya bilan Xitoyninki 2 yıldan artıq vaqtdan buyon masalan shu boshqarilgan bombadan mudofaa sistemasi haqida Xitoyga berdiganligi nurg'un ko'z qarashlarda Xitoyning cho'qim oldiganligidek nimalar his qilingan xabarlardan, maqolalardan, bundan deganda. Buning tuyuqsizdan bu G20 davlat rahbarlari yig'ini ochilgan shu paytlarda buningki amaldan qoldirilishi bunga qana qaraysiz bu shakl buni qana o'qiymiz? Belki şu Xitoy kelgan vaqtida yüz yüze görüşüp bunu yüzüge deyler, onundaki ilan kılaylı degan bo'lish kerak. Ama şu öyle ki vaqtla qaraydigan bo'lsak, xuddi Xitoyga bir qattiq bir javob bergandek. Xo'sh. Yani bunu ben almayman. Üzem bilip üzemnikini kılıman degandek, bunda bir görünüş mü çıkmadı bir yerde. Ama devletlerin arasında diplomasi münasebetler bu başka diplomaside bilirsiniz bu nayte sılıkla işlerine ve geplerini ilip bir iş lazım. Hoş. Şununla bir yerde bir Xitoyga qattiq pozisyada boldi deb bunda düşünüş belki doğru emas deb o'ylayman. Belki bu Xitoy heyeti kelibotdi. O heyetler bilan yüz yüze görüşüp biz almaydigan bo'ldik, xapamanlar. Unda olsa biz ilan qilaylik deb qilgan bo'lish kerak deb o'ylayman. Bu qatimqamda shu 20 davlat guruhi rahbarlari yig'inida Xitoy bilan ayrim ko'rishganlarda ko'rish jarayonida shu Xitoy bilan Turkiyaninki 7 xil to'xtam tuzganligi haqida xabarlar bor. Bu to'xtamlar nimalarni o'z ichiga oldi? Bu Xitoy shunday Sharq Turkiston Uyg'urlarga qanday ta'sir ko'rsatdi Turkiyada soldigan Xitoyning bu mablag'lari? Bu yerda imzo qilinganlar shu ikki davlatninki munosabatini ravan qildigan bilan munosabatli ba'zi kelishimlar. İki davlatning orasida tijorat va iqtisod hamkorliklarini kuchlantirdi. Misolga Türkiye'ye meblag sağan vaqtida o meblagning silishiga o'ngaylik qilirish uchun ba'zi qonunlarni chiqarishni talab qilyapti Xitoy. O chetdan bir kelishim bor. Xo'sh. Undan keyin eng muhimi balki shu Shanxay şu İpek yolu. Yeni İpek yolu meselesinde bir kelishim. Yani iki devlet bundan keyin şu Shanxay Hamkorlik Teşkilatı ramkasında hamkorlik qildiganga dair bir kelishim bo'ldi. Belki bu 7 kelishimning ichidagi muhimroqi bu. Qolganlari bek muhim bir nimalar emas hamda. Her devletlerde arasında bunda imza qilalaydigan bir kelishimlar. Hatta ministerlik seviyedekiler mi imza qilalaydigan bazı imzalar. Şununla bu dakika ketimde iki devletin arasında ki muhim bir ahval yani iki tarafının ki müşterek bir göz qarash bo'lsa, şu terörizmge küreş kılışamdı. Bir yerde ortak küreş kıldıganlığı ve her kandak kıldaki terörist veya terörizm olsa küreş kıldıganlığı ne bir ifade kılgan oldu. Bunu hem de Türkiye'nin matbaatta pek yazılmadı bu. Xitoyning matbaatta yazıldı. Yani bunun denkin Türkiye'de Xitoyga karşı faaliyetler ya da Xitoy-Türk münasebetini buzadigan her qanday faaliyetga Türkiye karşı çıkıdığanlığını ta'kidlagan bo'ldi bu yerda. To'g'ri. O yig'in yipiqlik bir yig'in bo'lg'achqa degan gaplarning o'zi ya da orijinal gapi mushumu emasmi bilmaymiz hamda. Bu Xitoy matbuotida ko'rgan gap so'zlar.
Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Belki Türkiye burunma çıktı dedik. Türkiye şu taraqqiy qilayotgan bir devlet olğaşqa hamda Xitoyningki mablag' va uningki ba'zi texniklarga ehtiyoj bor. Shunga Xitoydan shundaq bir mablag'larni ilishi hamda Türkiye ba'zi tavizlari, ba'zi gap so'zlarni bermak mecburiyatda. Agarda yaqinqi zamonda shu Türkiye'deki Şarkı Türkistan bilan munosabatlik faaliyetlerge biraz to'saqlik qilganini ko'ryapmiz uni. Faaliyetlarni azlayotganini ko'ryapmiz. Demek ki Türkiye şu Xitoydan mablag' ilish uchun Xitoyningki ba'zi talablarini amalga oshirishga kirishyapti deb tushunsak bo'ldi. Buning birisi misolga Şarkı Türkistan İslam Hareketi Teşkilatı'nı terör teşkilatı deb ilan qilishi misolga. Gerçi bununki Türkiye'nin başka bir maksatı mı var? Xitoy mı şu Türkiye'deki Kürtlerninki işçi partisi, yani PKK terör teşkilatını mı terör teşkilatı deb ilan qilsin deganni kütüvadı demdi. Bu da iki reislerin arasındaki görüşte bu gaplar o'tirib chiqmadi. Xitoy PKK'ni terörist deb ilan qilmadi. Demek ki Türkiye bunundan keyin Xitoy bilan bo'lgan munosabatlarda Cumhurreis Erdoğan'ın degandek siyasi işçilik, yani iki devletin arasındaki siyasi işçilikni güçlendiriş cihette aciz bir basqıçlarını yine mangdığandek turdamdı. Yani yakın zamanda iki devletin arasındaki münasebet ketkendek bir seviyede devam kılamaydı deb oylayman. Misalga iki devletin arasındaki ticari meseleler var. Olup mu bu Türkiye'ninki ziyiniga taraqqiy qilgan bir ticari tamponluk var. Yani 10'da 1, yani Xitoy 10'dan kazansa Türkiye 1'ni kazandı degan. To'g'ri, bu tengsizlik davom qilib menyapti. Uzun yillardan buyon shunday bir tengsizlik, yani zo'r bir farq holatda menyapti, masalan iqtisodiy jihatdan. Turkiya hamda bu yani Xitoy bilan ikkisiniki tampon holatda mengishi yani normalda bir mumkin emasdek ko'rindimdi. Yani shunday turgan ahvolda yani g'arb davlatlari bildirgan ifodalarning hech birini bildirmasligi Turkiyaniki. Buni nimaga bog'laymiz endi? Belki şu Xitoy biraz nima qilsin hamda bizni tushunib chaqaroq şu tamponsuzlikni bir tuzatsin. Ondan keyin Xitoy Turkiyaga mablag' soldigan bir ahvol bor. Bulupma tömür yol, bu da kilişimdimi tömür yol. Tız poyuzunki tömür yolunun yasış mı var? Ondan keyin poyuzunki vagonlarınki mi yasaş kilişimler var? Misalga Türkiye'ye asta şu mablag' silish bilan şu tamponsuzlikni tuzatishga tirishadi. Bu da şu kilişimge qaraydigan bo'lsak 2 milyardan 10 necha milyar dollargacha bir mablag' meselesi var. Yani bu basqıçıyla hal olduğun bir netice aldığın bir mablag' hamda bu. Eğer oturdu arası bozulup kalsa toktap kaldıran ahval mı var bunda degende. Xo'sh. Şimdi hamda bir 2 milyardan 10 necha milyargacha bir pul Türkiye'ye kirganlikin belki Türkiye mi şu tampon ticaretdeki bu tamponsuzlukni mi ma'qul deb qabul qilgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu da yig'inda buni pek ta'kidlamadi misolga. Xo'sh. Endi doktor şu Xitoyninki şu Parij voqeasini fursat bilgan asosda şu Xitoy diplomatiya ministri Wang Yininki şu söz bergan bayonotida mesela şu atalmış Şinjandagi islom qurolli kuchlariga zarb berishmi xalqaro terrorlik qarshi turishning muhim bir qismi deb xalqaroni vatanda bizning vatanda elib berayotgan bu bastırışlarga yordamlashishga buni qo'llashga chaqiriq qilishi. Yani Xitoy bugun dunyoda bu so'z bilan kimlarni oldi oladi? Yani Xitoy bugun bizning vatanda saranga sotqizmayotgan Xitoy mesela Şinjandagi islom qurolli kuchlari deb xuddi u yerda haqiqatan bir qurolli kuch bordek, xuddi boshqa Iroq Shamlar bo'layotgandek qurolli rasmiy hokimiyatga qarshi elib berilayotgan bir harakat bordikideklam bu so'zni ifodalashi, bu so'zni qilishi. Buni qanday qaraysiz?
Aslında Xitay şu 11 sentabr vakadan bir aydan keyinla Türkistan'daki bu faaliyetlerini, hareketlerini hemsini terörist hareketleri ve terörist teşkilatları ve terörist kişilerine muşunda bahaladı. Hoş. Bütün dünyaya hem de bula halkara terörist ve halkara terörist dedi. Halkara degenlikin halkara arlışalaydı degen gep hem de bu. Hoş. Aslında Xitay bunda aldırap saldırap yani içki meselesini bir keçidirler kopup bunu halkara meselesiga aylandırışının ki maksatımı o vaktdeki Amerikan prezidenti George Bush'un terörizm bile can açımınız degen siyasetiga maslaştırıp Uygur teşkilatlarını yok kılmakçı halkaradaki. Hoş. Ama bugün netice karaydıgan bolsak yok bolmaganlığı görünüyordu. Demek ki budaki Wang Yi'ninki ifadesimi yine hal olmaydı. Bunun çık sebepleri var. Birinci Türkistan'da buluvatkan vakalarını ama devletler Xitay'da kömeydi buna. Hoş. Çünkü üyede bir bisim var. Bisimin karşı bula baş kaldırıvadı deydi. Xitay demokrasi bir devlet emez. Şununla halkı karta bir adalet ve hak hukukunu biremeydi deydi. Onun için bunlar Müslüman, Xitay Müslüman emez, şununla Müslüman boze kıldı deydi. Kıl mı karaydı. Garip devletler asasen şu kişilik hukuk nokta nazardan karaydı bununla. Hoş hoş. Hem de bazı Xitay'ınki dost devletleri kar koyak olup Xitay'ınki diginini digen bile. Ama halkırada köp devletler bunda karmaydı. Bu Xitay'ınki bir filozof var, Kongzi digen. Onunki bir moyun bir gibi var. Şu isimni koyamısan, gipini aktıramaysa, yani doğru isim koyamısan, doğru hukum koyamısan, gipini aktıramaysa, gipini aktıramaysa, işini mi hal kılamaysa deydi. Hazır bu Şarkı Türkistan meselesi mıştak buluvadı da hazır. Xitay bularına terörist deyildi, kar koyak hemmisini çıkıp. Hoş. Bu bundak bir bahalaş veya bundak bir isim koyuş halkarada asan kabul kılmaydı. Şununla Wang Yi'ninki digen gapları aşı digen günde ya da aşı digen bir kançı günden içinde moyumluğu var. Ama bir hafta ötüp ketkenlikin onunki bir ehmiyeti mi kalmaydı. Bunun Türkiye bile veya halkara bile birlikte terörizmge karşı küreş kılımız disima hem devletlerinki terörizmge ya da teröristge karta ufkum cette birbirine okşamaydı. Hazırgacha misalga ilmi cetten deydigan bolsak terörizmning ufkumu 100'den köp bir nimba. Bahalaş var. Hoş hoş. Şununla Türkiye bu Şarkı Türkistan İslam hareketine bir terör teşkilatında kögen bolsa Xitay PKK'nın terör teşkilatında köme vardı. Hoş. Yani Avrupa Birliği ve Amerika mı PKK'nın terör teşkilatında kögen halde Xitay köme vardı. Bunda bir ahvalda Xitay Türkiye ile kandak müşterek bir terörizmge karşı hareketine ilip vardı. Varamaydı. Hoş hoş. Şununla Xitay başta şu terörizmnin hukumunu halkara bile okşaşlaştırış lazım. Onun için ortak yollarına tepiş lazım. Ama hazırtaki bundak ortak bir nişan bulmagaçka, hukum okşamagaçka, nişan okşamaydı. Nişan bulmagan için bununki usluplarına tepişka zor ters olurdu. Bunu kılamagan için kadar netice alırdı. Yani bu neydi? Uçuk ve ayan bir mesele hemdi. Doğru. Ahırda rahmet, ahırda bir sual sorsam şu malum sizge malum Xitay şu bay kömürkan hücumchilarini 56 günden bilen izlep yani 56. günden keyin hammasini o'ltirganligini asli bir qancha kun burun 17 kishini o'ltirdik, portlatib, o'nkirni portlatib 17 kishini o'ltirdik deganda bugungi xabarda Xitoy xabarlab to'rdimi shu 28 odamni o'ltirganligini buning ichida
küçük bola var, 1 yaşlık bola, hatta 6 yaşlık, 9 yaşlık küçük bolalar varken, ayollar varken. O'sha hammasini portlatib o'ltiribdi. Buni buningga qanday qaraysiz bu vahshiylikka? Xitoyninki ichida buningga qanday bir inkoslar bo'lyapti sizning ko'z tushingizcha? Xitoy hukumati doimo bu Sharq Turkistonda maydonga kelgan voqealarni shu chet eldagi terroristchilar ya da ichidagi bo'lgunchilar bularninki bir faoliyati deb ko'rsatdi. To'g'ri. Ama Xitoyninki Sharq Turkistonda yurgizayotgan siyosatining neticesi deb ko'mayapti. Aslında Sharq Turkistonda Uyg'ur xalqininki agarda haq huquqni, qonunni bergan bo'lsa, bunchalik voqealar chiqmadi. Endi bu haq huquqni olamagandan keyin shuning bilan zo'ravonlik yo'llarini ya da boshqa yo'llarni tanlab bu chiqish yo'li topamagan keyin bu yo'llardan harakat qilyapti. Buni menda tushungan vaqtida buning sababini topgan bo'ladi. Sababini topgandan keyin onunki davolashini, ya'ni bu siyosiy hal qilishni topqil bo'ldi. Xuddi bir kasallikning sababini topgan vaqtida diagnozni to'g'ri qo'ya oladi. Diagnozni to'g'ri qo'ysa, u darini oson bera oladi. Xo'sh. Hozir bu ish bunday ta'tir bo'lyapti. Ya'ni Xitoy hukumati bir natijani sabab qilib ko'rsatyapti. Ham bunda ko'rgandan keyin hamda shu faoliyat bilan shug'ullangan kim bo'lsin, hammasini shu o'ldirishga tirishyapti. Buning qonunda Xitoyninki mayli asos qonun bo'lsin, mayli shu jazolash huquqi qonun bo'lsin. Buningda ko'rgan yerda o'ldirish degan bir modda yo'q. Xo'sh. Ama Sharq Turkiston hukumati adamni ko'rgan yerda o'ldira oladigan haqqi bor. Bu Madaniya inqilobi vaqtida shunday bir odatlarni chiqarib olgan. Xalqancha adam o'ldira oladi. Mana Xitoyda hozir bir gunohkor bo'lsa, uni tutsa, undan keyin uni sotlaysa, undan keyin uning jazosini bersa, sen qonunga qarab, qonunning moddalariga qarab jazo bersa uni. Hozir ko'rgan yerda o'ltirgachga, avvalgi soqchilarninki tutgan yozgan notlar, daftardagi qog'ozda yozgan o so'zlarni ko'rdik. Deydi, kichik bolalar va xotin kishilarmi bor ekan, kichik bolalarning yig'layotgan ovozi bor deydi. Ashunda turuqliq ularni o'ltirayotgandan keyin bu yerda bir vahshiylik bor bu yerda. To'g'ri. Tirik tuta olaydi-da, tutaman bo'lsa. Ha. Bu xotin kishi va kichik bolaninki qanday sanga nagan tanlay olamdi, sanga pichoq tanlay olamdi. Ularni sotlashqimi mundaq to'g'ri ko'mgan yani. O'lsinmi degan gapda-mda. To'g'ri. Misolga, bu jahon bunda davom bundaq ma'ni vermaydi. Kunning birida Xitoynimi sotlaydigan bir kun kelib qolsa, mushu nima xotin kishilarni, mushu bolalarni o'ldirayotgan Xitoy hukumati ne sotlashga mushu tam delil bo'lmamdi, mushular isbot bo'lmamdi. Misolga Xitoy hokimiyatini xalqaro sotlarda sotlagan vaqtida Xitoy qanday javob bera oladi hozirgi mushu begunoh insonlarni o'ldirganini? To'g'ri. Misolga bundan necha yuz yil avval insonlar insonni oson o'ldira oladi. Ama bugünkü 21. asırda insan insanı oson o'ldiramaydi. Hozir hayvonni o'ldirishga ters to'xtayapti. Ama bu vahşilik ertugün bu bir delil oldu ve bir kanun sotlagan vaqtida bununki bir paketi oldu. To'g'ri. Shuningga hozir Xitoy agarda Sharq Turkiston masalasini hal qilman desa, birisi shu to'g'ri bir siyosatni ilib berish lazım, ikincisi qonunga qarab ish qilish lazım. Qonunga qarab ish qilgandan keyin undan qarshi chiqadigan, itiroz qiladigan odamlar oz bo'ladi. Ama hozir qonunsuz, savolsiz, ondan keyin sotlamay turiblar bunda urib o'ldiraversa, buning soni ko'payyapti. Keyingi 10 yildan beri nayt o'ldirilgan odamlar va turmada olsun veya uçuk askerlar ko'rgan yerda o'ldirishdan tepayli o'lgan odamning sonimi ko'payyapti. Bu sonlarning ko'payishi bugun xalqaroda cho'ng bir
inkazını peyda kılıdı. Doğru. Çünkü bir insanı sen hayvan tek öldüremezse hem de ben dedim hayvanı mı şimdi asan öldüremezse hazır. Hı hı. Şununla bu Xitay cetten bununla dikkat kılış lazım. Sen de şunca askerin var, sakçıların var, kurallık sakçılar. Onundaki yüzdeki adamların hemmisini hareketke sapsa o ulanı tutuş asan o. Neymiş ki hemmisini kırıp öldürürse. Deydiğen suallar çıkıdı dedim. Doğru. Şununla bu xil vahşilik hem de bence doğru emas hem de. Doğru. Köpten köp rahmet ziyaretimizi kabul kılalığınız için. Rahmet size. Rahmet eytimin. Rahmet. Ha.